Hurmatli obunachilar, bilasizlar, biza o'tkazib kelayotgan keshbekli aksiyamiz katta ko'pchilik mijozlarimizni ko'nglidan joy olib ulgurdi. Shu sababli bu aksiyamizni yana yo'lga qo'yjakmiz. Shart shundaki, biza ishlashib boshlagan bloger Guli xonim va Modaline Urganch akkauntlarini obuna bo'lasiz. Bu aksiyamiz faqat bir hafta, 2 fevraldan 8 fevralgacha davom etadi. Aksiyamizni qisqacha tanishtirib o'tib ketamiz. Do'konimizga kelasiz, xohlagan bir kiyim kechaklaringizni, masalan, shu двойка mizni olaylik, xarid etasiz, bahosi 580 ming so'mdan. Sizda shunchaki hech qanday lototronlarsiz 20% beriladi. Buni 20 foizi 116 ming so'm bo'ladi. Xohlasangiz, ванный полотенца larimizdan, xohlasangiz, сумочка larimizdan yoki bo'lmasa kiyimlarimiz yoki обувь larimizdan xarid etsangiz bo'ladi. Buni albatta yagona sharti Instagram sahifamizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Eslatib o'tamiz, bizning do'konimizda toza tovarlar kelishda davom etib turibdi. Tovarlarimiz va yangiliklarimizni Telegram, Instagram sahifalarimizda qo'yib boramiz. Videolarimizga layk bosing va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring.